5. qism. Mingib bir mehmon saroyiga tushdi. Mehmon saroyidan yotoqlar ilinib, ayollar ayrim, erlarga ayrim yotoq ochildi. Bizga kelganda ayol bir yotoqda yotadigan bo'lib, Alining xizmatdoshlari "Sizlar yangi to'y qildinglar boshliq. Yotoqning yaxshisida yetinglar sizlar" deb chaqchaq qildi. Chaqchaq rostga aylanib bizga ayrim bir qavatdan oliy darajalik yotoqdan birsi ochildi. Shunda qilib Alining xizmatdoshlari biz ochtirgan yotoqni ko'rib beqish uchun hamda meni ochib qo'yish uchun hammasi chiqdi. "Pah, boshliq, yotiqing bek chiroyli ekan-jumi?" deb do'stlari uningga chaqchaq qilyotdi. Ayollarimiz chiqqan bo'lib, buning ichida Ra'nomi bor edi. Qolganlar qatorisiga o'ri turgan bo'lib, Ra'no kiribla karvatga o'zini tashlab o'ngdisiga yotdi. "Meningmi bu karvatda yotqin ba?" dedi. Ali tuzit qilmayla. Yotqan bo'lsa yetavermamsa, dedi. Boshqa xizmatdoshlari, ayol xizmatdoshlari "Bo'ldi qil Ra'no. Bugun bularning o'ttirisiga qistirilib olsang, sat turadi" deb gapni tugitib bo'lg'ichilik. Kimning orliqiga qistirilyapti? Bayqaproq so'zlanglar-jimi? deb xizmatdoshlaridan xafa bo'ldi. O'ttirda men qistirilib olgan bo'lib chiqqan edim. Alimu xizmatdoshlarining oldida mazoqqa qolmay dedimikin tang? Ha, bo'ldi. Chaqchaqmo qilishdiq. Endi amaydan chiqib aramaylanlar. Ertagina sahar turib ish boshlab ketmasak bo'lmaydi. Yaxshi aramaylanlar, ha? Deginicha xizmatdoshlarini aram elishga da'vat qildi. Ularning hammasi chiqib ketgandan keyin Ha, bo'ldi. Endi sizmo baldir yetib aramaylang. Erta saharlab ish boshlaymiz. Debla kiyimlarini almashtirib, mendan burun yetib qoldi. Qanday qilay? Menga boshqa amal yo'q. Menmi kiyimlarimni almashtirib, asta yeniga chiqib yotdim. Xuddi biz tunishmaydigandek, bugun bir yerga kelib qolgandek, bir-birimizga kaynimizda qilib yetib qolgan edik. Qani, Alining necha kun burun menga to'ymay qarashlari. Qani, o'ttirimizda yuz bergan ishlar. Endi notanishlardek, xuddi tunishmaydigandek yetib qilishlarimiz. U bugun aroq ichib mast bo'lmag'achqa bir holatda yotgan edi. Men shu yutqanga kirgan holatimda ko'zimni yumib olgan edim. Garchi bir yotoqda, bir karvatda yotgan bo'lsaqmi, o'ttirimizda biz qilishqidek hech qanday gap chiqmagan edi. Bugun yuz bergan ishlarni xiyol qilib yotdim. Yotoqda ikkimizdan boshqa hech qanday odam bo'lmagandan keyin menga ozroq bo'lsa-mu tushuncha berishni saqlayotgan edim. Ishlar men o'ylagandek bo'lmadi. Ali bo'lsa o'ntinsiz uyquga ketgan edi. Yerib charchab ketgan chig'i bo'pti. Uxlawasin. Menmi yetib aram olay degan xiyol bilan ko'zim uyquga ketgan edi. Uyqummu joyida emas. Birdamda uyg'ondim. Xiyollarim men bilan to'y qilgan kundan hozirgacha bo'lgan kunlarimda edi. Men tunimaydigan, ozroqmi yaxshi ko'maydigan, yana o'zimdan shuncha cho'ng bir erga cho'nglarning berimiz debli berib etishi bilan to'y qilgan tursam, endi bo'lganda bo'lsa-mu, mening ko'nglimni olg'idek roy yo'q erimni nimami qilaman? Bu yerda kim uchun turaman? Endi yana oldiga qarab minishimning o'rni qolmadi. Tong atsa, uningdan kira puli so'rab qaytib ketay deganlarni o'yladim. Tong yorishga yaqin qolganda ozroq uxlab qopdiman. Yana tushimni ko'ribdiman. Tushimda opam, qiyin opam
manga nahayt yo'g'an oltin halqa üzüklarni elib kelib, biri halqini, biri üzükni silib qo'yib, manga baxt tilashmoqda edi. Apam manga bir qarab atgandan keyin orqaga burilibla ketib qoldi. Men bo'lsam, apamga agashgancha, "Apa, menimi billi elib ketdim. Apa!" deb o'lik to'lab ketibdi men. Ali uyg'onib, mening tush ichida to'layotganligimni ko'rib, meni midirlatib uyg'otdi. Men tarlab, chipildab, suv bo'lib ketgan edim. Ali menga qarab, "Voy, nima bo'ldingiz? Apa deb to'lab edingiz-ku. Nima ish bo'ldi?" deb so'radi. Menga yaxshi fursat kelgandek, "Men yurtga qaytib ketaman. Menga ozroq pul bering. Siz bilan birga mangmayman. Bo'ldi, mangmayman." deganimcha kichik bolalardek yig'lashga boshladim. U mening holatimni ko'rib bezlashga boshladi. "Voy, nima bo'ldi sizga? Kichik bolada qiliq qilmang, a? Gerçi siz mende kichik bo'lsangiz-mu, endi to'y qildingiz. Bundaq ta'tillik qilib yig'sangiz sizga yarashmaydi. Bo'ldi, yig'lamang." degunicha meni yenik papilab, yoshlarimni surtmoqda edi. Ko'nglim bir xil illiqlik his qilgandek yana erib ketayotgan edi. Xiyollarim otamning to'ydan burungi menga qilgan tarbiyalarida edi. "Qizim, aslida bu gaplarni men sizga demasam yaxshi bo'ladi. Ammo siz boshqa bir yurtga, bizdan farqli oilaga kelin bo'lish oldida turyapsiz. Shunga endi kichik bolalardek tentaklik qilmang, ha? O'zingizning ayollik burchingizni, kelinlik burchingizni esingizdan chiqarmang. Qiynonangizni hurmatlang. Eringizni bo'lsa texmi hurmatlang. Ular bilan javoblashmang. Biz sizni butun kuchimiz bilan tarbiyaladik. Ta'tirlik qilib, bizning yuz obro'yimizni tushiradigan ishlarni qat'iy qilmang. Hargiz unutib qolmang. Esingizda chang tuting" degan edi. Apammi? Siz endi kichik bola emas. Eringiz bilan qiydishib qolsangiz, ittikla uyimga ketaman desangiz bo'lmaydi. Eringiz va boshqalar sizni bezlasa, ularning gapini iling, gap anglang. Otangiz degandek bizning yuzimizni tushiradigan ishlarni qilmang degan edi. Endi qanday qilaman? Erimning ozroq bezlashtir bilan shamdek erib ketyapman desa. Hey, bo'pti. Bu qitim opamlarning gapini anglay. Yana bo'lmagan ishlar bo'lib qola deb yig'idan to'xtadim. Alining bezlashlari bilan uning maydasiga beshimni qo'yib, bo'ldi qilay deganlarni xiyol qilib bo'lg'uchilik nihoyat yaqinlik bir muzika bilan uningga telefon keldi. Telefonni ilishiga, "Hay, boshlayaq. Uyqungni qandimi? Biz sizlarni saqlab qoldik" degan ovoz anglandi. "Ha, mana. Bizmi tayyor bo'ldik. Hozirla tushimiz." "Chaqan bilan pastga bizga qarab turibdi. Narsa keraklarni tez yig'ishtiring" dedi. Menmu chaqqonlik bilan kiyimlarimni tuzashtirib, narsalarni kichik sumkaga qachilab taq bo'lgan edim. Mangayli deganimcha Ali bilan billa mehmonxona oldiga chiqdik. Ali deganicha Rana quchqini kang yuyib, yugurib kelib erimga esildi. Bu ko'rinishlar mening yuragimni pichoq bilan tilgandek ichishtiribdi. Muhabbat deganning nima ishkanligini anqirib bo'g'icha bu erimning qo'liga tushgan edim. Atalmış muhabbat degan mushu bo'lsa kerak. Bir-birini ko'msa chidabaydigan darajada. U ikkisiga qarab bir oz hayajonlangandek bo'lsam-mu, yana bir tarafdan Ra'naga bo'lgan nafratim kuchaydi.
Erim uni bag'riga ching bisib, mahkam quchoqlab olgan edi. Acaba abaynim yoqi shuncha yig'lasam, meni biror qitim quchoqlab qo'ymagan erimning kechidan ko'rmagan bu Ra'noni mahkam quchoqlashiga qarab, kundashlikim qo'zg'almoqda edi. Har qancha bo'lsa-mu, mening ko'z oldimda unda qisi bo'lmaydi-da. degan xiyollar beshimdan o'tib bo'g'icha Ra'no gap boshladi. Seni telefon qilarmikin deb saqlasammi, telefon urmading-ku. Kechidan qandoq muxlagan sen, a? dedi Ra'no. Shundagina. Birozdan keyin sen telefon qilaman deb yetib uxlab qoptiman. Besh charchab ketibdiman jinim. dedi Alimo. Öpçördüklerinin hammasi, cümleden menmu bu işkeylenge qarab turattık. Maşina haydigan şoförninki. Bo'ldi, haydamo vaqt bo'lib ketdi. Noshtig'icha yana bir mezgilga bormasak bo'lmaydi. Mashinaga tez chiqinglar. Deyishi bilan hammanglar qo'zg'alib, mashinaga qarab minishdi. Menmu mashinaning orqadagi o'ringa berib o'ltirdim. Ra'no yanala Ali bilan oldidagi o'rinda o'ltiradi. Bular rivoyatdagi oshiq mashhurlardek bir-biriga qinishmay qarab o'ltirishadi. Mashinada ketib o'tib, kallamga turli xiyollar kelishga boshladi. Acaba bular mushundaq o'ssinmi? Men hech ish bo'lmagandek ular bilan birga minishim kerakmi? Yo'q. Menmu o'z vaqtida opamlarninki bir talla qizi emasmidi? Endi bo'lgan chaqda erga tegdim debla o'zimning qadr-qimmatimni yo'qotib qo'yishim kerakmi? deb o'zimga so'zlaydim. Yo'q, Aynur. Sen bundaq tashlanib qolsang bo'lmaydi. O'rningdan dast turishing kerak. Ayni vaqtda qandoq eding? Hech bo'lmaganda to'liqsiz o'qigan vaqtda ancha-buncha hayvon bor edi-ku. Endi yuvashlab ketsang bo'lmaydi. degan nida qalbimdan go'krab chiqmoqda edi. O'zimni nihoyat tasda besib o'ltiratdim. Bu ikkisiga qandoq taqobil turishni, qandoq ayirib etishni zodila bilolmaydim. Mahallimiz yaqinroq bo'lib qolsa-chu, navra ochlarimdan, opamning och singillaridan maslahat so'rab, biror ish qilsam bo'lmasmidi? Ko'zlarimdagi yoshlar agib tushishga boshladi. Mashinaning derisidan kelayotgan shamol xiyollarimni bo'ldi. Sirtqa qaradim. Bu yerning manzarasi naqadar go'zal, ha? Yo'l bo'ylaridagi nihoyat chiroyli echilgan rangarang gullar qizning yoshlik bahoridek urg'ub, julolanib turadi. Nemishqa mening hayotim bu gullarga o'xshamaydi? Men mushu gullardek dal echildigan vaqtimga kelgan emasmidi? Tehi echilmay turibla bo'ron chopqonga uchirdim-ku. Hayotlik o'xshaydi bir qizil gulga. Ba'zida g'am bo'lsa, ba'zida kulga. Ishinib ketmagin hamma odamga. Ba'zilar insondir, ba'zilar tulka. Hey, bu so'zlar nima degan to'g'ri aytilgan? Dal mening turmushimdeklar. Men erim deb shuncha ishongan odamim menga yuzsizlik qilgan tursa, boshqa yerda emas, ko'z oldimda yuzsizlik qilyapsa, bu turmushimga nima dey endi? Ko'zlarimdan yosh ixtiyorsiz quyilishga boshladi. Mashina ichidagilarning hammasi bilsa kerak. Nima ish qilyapsizlar? Nima qiliq bu? deb so'rg'idek biror odam
chiqmagan edi. Mashina shu mangancha yana bir qitimliq to'xtash o'rnida to'xtagan edi. Şoför arqaga burilib, "Ha, xonimlar, apandilar, pastga tushib, bijirg'a ishinglar bo'lsa, hammani tugilib chiqinglar. Oldimizda to'xtaydigan o'rin yo'q." deb to'lg'an edi. Hammanglar pastga qarab minishdi. Menmo yanala ayollarga agishib mangdim. Ayollar har tarafga tortilib ketgandan keyin menmo o'zim bilgan bir yoqqa mangdim va boshqalarning orqasida qolmay deb ishlarimni nihoyat tez tugutib, tezlikda yo'lga chiqdim. Shundaq tez yo'lga chiqqan bo'lsam-mo, men tushgan mashina yanala yo'q edi. Men qo'rqib ketganimdan vaqirab saldim. "Hey, qani sizlar? Hammanglar ketdinglarmi? Bu yerda odam bormi? Men yolg'iz qoldim-ku. Odam bormi? Odam bormi? Bu yerda ayrilib qolgan odam bormi?" Shuncha to'g'lagan bo'lsam-mo, birasininki "Men bor" degan ovozi chiqmagan edi. Bu vaqt kun o'ltirishga oz qolgan chaq bo'g'ashqa atrofni tizla qorong'ulik qoplashga boshlagan edi. Men titrashga boshladim. To'nglab emas, balki qo'rqib titrayotdim. Qandoq qilaman? Endi qandoq qilaman? Oldimga qarab mangay. Mashina balkim oldimizga surilib ketgan bo'lishi mumkin degan xiyollarim bilan oldimga qarab mangdim. Rastilla azroq mangandan keyin mashinaning orqa chiroqlarining yo'rg'an yo'riqini ko'rdim. Men yana bir qitim hayotlikqa erishgandek shundoq tez oldimga qarab yugurdim. Men yugurgancha mashina oldiga qarab yurib ketib boradi. "Hey, meni ilib olinglar. Men bu yerda" deb to'g'ladim. Mashina yana ozroq to'xtadi. To'xtab, eshik ochilgandan keyin Rana eshikdan beshini chiqarib, "Ha, yomon bo'lsangiz, tez yuguring a. Siz yugurib yetishib olgan vaqtda mashina ondan to'xtaydi. Bo'lmasa manzilga shundoq yugurib bering. Qani siz yomonmi, mashina yomonmi? Tez yetishib beqing a?" degenicha kulib qo'llarini po'lanshitib. Men shuncha yugurib mashinaga ozli qolgan vaqtda mashina yana tezlab ketib qoldi. Yerib holimdan ketdim. Endi yuguralaydigandek emas edim. Bu mashinaga chiqishda voz kechdim. Bo'ldi. Men ko'radigan taqdirim bo'lsa, beshimga kelganini ko'ray, endi yugurmay deganlarni o'ylab joyimda yanala o'ltirdim. Mening joyimda o'ltirib qolganimni ko'rib, mashina asta tormozlab to'xtadi. Mashinadan Ali tushib yugurib keldi va shunchalik ochiqlab turib, "Qachon bo'lsa sizning ishingiz chiqamdi, ha? Nemishga tez bo'lmaysiz? Kichikgina chaqchaq qilib qo'ysa, chaqchaq chidamay o'ldirib oldingizku. Azroq yugursangiz mashina to'xtamamdi. Bo'ling-a?" degenicha menga gap qilish fursatimi bermagan edi. Menga shunchalik o'val bo'lgandek his qilsam-mu, yanada gunoh o'zimda bo'lgandek bir ig'iz gap qilmay yerga qarab turdim. Ali yana ochiq bilan, "O'rningizdan turing. Yana o'ltiramsiz? Bo'ling-a?" degenicha menga yana to'ng tegib oldi. Men o'rnimdan turib, Alining orqasidan mashinaga qarab mangdim. Eshik tubiga kelganda Rana ochiqlab turib, "Voy, nega libosi mashinamiz odamga ishtepib turgan? Qachonmi qutulamiz? Tashlab qo'yibmi qutulamizsaq?" degenicha g'o'tildashga boshladi. Ali bo'lsa, Bo'ldi, xafa bo'lmag'in. Bu oxirgi qitimliq bo'lsin. Aldingmi? Chiqa!" deb meni sallashga boshladi. Men nima qilarimni bilmay, yanala o'rnimga berib asta o'ltirdim. To'ydan burungi kunlarim nihoyat xushal o'tadi. Ammo to'y qilgandan buyon zodila kulib boqmadim. Bundan keyingi kunlarim mushundaq azobli o'tsa kerak.
Maşindagilarning birasimi haq so'zlashdan xolamaydi. Men bir mashina ichidagi kishilar ichida tikandek yolg'iz edim. Na paranglashqudek, na dardimni to'kidek odamim yo'q edi. Men bu mashinaga kim uchun chiqdim? Zodi kim uchun? Yanala Ali uchun emasmidi? Onunga ishonganim uchun emasmidi? Ishongan tog'larimda kiyik yotmabdi degandek, men ishinib yurgan erimning orqasidan mang'inim mushu bo'ldimi endi? Qalbim bir xil larzaga kelib, o'z-o'zimga isyon ko'tirgan edi. Hey Aynur, sen mushundaq yurmoqchimi? Sen bularga bo'zak bo'lib, davomli mushundaq yurmoqchimi? Yo'q. Sen undaq qilsang bo'lmaydi. Sen yuvosh bo'lsang, ular seni davomli bo'zak etadi. Qaddingni tik tutqin. Sen otangning faxrli qizi, opangning faxrli qizi emasmi? Endi bu yerga kelib xorlanib, shundoq bechora yashamsan? Uyg'ong'in, uyg'ong'in. Berib Ranan ittirib tashla Aynur. Ering o'ltirgan yerdagi o'rin sening. Degandek chaqiriqlar meni oldiga berib, Ranani bir tasdak silishga chaqirmoqda edi.